Buni mutlaqo tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu urushning jabhga chizig'i. Bemorlarimizning ikkitasidan tashqari hamma COVID-19 yuqtirgan. Kasallar ko'paysa shunchaki bas kela olmaymiz. Har kuni qaysidir jangda g'alaba, qaysidir jangda mag'lubiyat. Bu yerdagilarning hammasi og'ir ahvolda. Bemorlar ko'payishini kutyapmiz. Hamma o'rinlar COVID bemorlariga to'ladi. To'lib toshib ham ketadi. Hech qachon bunaqasini ko'rmaganmiz. Mana bu joy reabilitatsiya xonasi edi. Endi esa koronavirus bemorlari uchun jonlantirish bo'limi. Shifoxonaning katta qismi koronavirus bemorlariga ajratilgan. Men 23 yildan beri jonlantirish bo'limida ishlayman. Hech qachon bunaqasini ko'rmaganman. Hatto Londondagi portlashlar chog'ida ham bunchalik bo'lmagan. Bemorlarning ko'pi keksa yoki sog'lig'i yaxshi bo'lmaganlar, ammo hammasi ham emas. Menimcha boshida biz faqat keksalar va kasal odamlar bo'ladi deb noto'g'ri o'ylaganmiz. Hozir bu yerda 40 yoshdan 70 yoshgacha turli toifadagi odamlar bor. Ko'pchiligi qon bosimi, qandli diabet, 1-2 nafas yo'li kasalligi borlar, ammo ba'zilari yosh va sog'lom ham. Bu yerdagi bemorlar o'tkir pnevmoniya yoki o'pka yallig'lanishdan aziyat chekishadi. Ular sun'iy nafas jihoziga ulanganida kuchli tinchlantiruvchi dorilar beriladi. Shu ahvolda 2 haftagacha yotadilar. Hozirda ko'pgina dorilar sinalmoqda, ammo koronavirusning dorisi hali yo'q. Asosan kislorod organni qo'llab-quvvatlash va yaxshi parvarish shu. Yordam beradigan usullardan bittasi bemorni old tomoniga ag'darib qo'yish. Bu o'pkaga oksijen borishini yaxshilaydi. Oddiy holga o'xshagan narsa vaqt va qo'l oladi. Sun'iy nafasga ulanganlar bilan yanada ehtiyot bo'lish kerak. Bularning hammasini maxsus kiyimda bajarish talab etiladi. Koronavirusga qarshi yagona qalqon ana shu. Shifokorlar har safar bo'limga kirganda to'liq himoyalanishlari shart. Bu kiyimda 2 soatdan ko'p ishlolmaysiz. Boshingiz g'uvillab og'riydi, og'zingiz qurib ketadi. Ichidan chiqishingiz kerak. Shifokorlarning etagiga ularning ism-shariflari yozib qo'yiladi, tezroq tanib olish uchun. Hozir jonlantirish bo'limida favqulodda holat. Bosh shifokor walkie-talkie orqali muloqot qilib turgan edi, ammo endi ichkariga kirish kerak. Maxsus kiyim kiyadi. Ular himoya oynasi kiyganlari uchun telefonda so'zlasha olmaydilar. Bu esa ham jismonan, ham ruhan holdan toydiruvchi. Bu juda og'ir va hamma shifokorlarimiz ham chiday olishmaydi. Shuning uchun juda qisqa vaqt yoki kuchlari yetganicha turib beradilar. Xodimlarimiz qo'rquv va stressga tushib qoladigan holatlar ko'p bo'ladi. Ularni qo'llab-quvvatlab turishingiz kerak. Ayrimlarga juda qiyin. O'z hayotlariga tahdid bo'lishiga qaramasdan, shifokorlar 12 soatlab ishlashadi. Haftasiga 60 soat odatiy hol. Ular bir vaqtning o'zida bemorlar, hamkasblari hamda yaqinlardan xavotir olishadi. Ko'proq oilalarimizga qiyin deb o'ylayman. Bolalarim uyda qolishgan, ayolim qaraydi. Men esa kun bo'yi o'zimning ishimni qilaman. Ular bu yerdagi holatni bilishmaydi. Uyga virus olib kelishimiz mumkinligini ham. Ular meni har tomonlama qo'llab-quvvatlashadi. Oilamdan juda ham minnatdorman. Bu yerda odamni hayratga soladigan narsa vrach va hamshiralarning yuzidagi sokinlik. Ular o'z ishlarini qilishyapti. Bu yerdagi shifokorlar Britaniya sog'liq tizimi tarixidagi eng katta sinovdan o'tishmoqda. Ular ko'pgina odamlarning hayotini saqlab qolishadi, ammo hammaning ham emas. Bemorlar oqimi esa to'xtamaydi. Koronavirusning oqibatlarini ko'rish ayanchli, ammo shifokorlar va narslarning jasoratiga guvoh bo'lish faxr ham. Ular bugunning, bu urushning qahramonlaridir.